Meni bir 10 dona so'lig'im bor edi. Qochqon qochmaganligi noma'lum bo'lib qoldi. Shunga bitta yaxshi qo'chqor bo'lganda qo'shib qo'yardim degan akalarimiz bo'lsa, mana shunaqasidan akalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Jasurbek o'z kanalining obunachilari, YouTube foydalanuvchilari. Va mana shunday qo'chqor, toza Arashon zotli qo'chqor ishqibozlar. Akalar, video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, shu arzonchilar, optimchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Hafta kuniga Sayyidul Ayyom juma hammalaringga muborak bo'lsin deb video syomkalarimizni boshladik. Videoda so'zda xato kamchiliklari bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Kanalga yangi mehmon akalarimiz, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar akalar, xudo xolasa shunaqa qo'chqorlardan chiqarib turamiz, sizlarga ham SMS yetib borib turadi. Xo'p, akalar, qo'chqorlarimiz ekitishga endi o'tdi. O'ta rosa kuchida. Qo'chqorlar rosa sog'liqqa qo'shadigan qo'chqorlar. Qaranglar, mashalloh, qo'chqorlar o'ta go'zal. Bo'ylari ham shu 90 ga yaqin. Mana. Ikkita zo'radan olib sog'lig'imga qo'shib qo'yardim degan akalarimiz bo'lsa, mana shu ikkalasini tavsiya qilaman akalar. Dumbalari ham tika dumba, bir osilgan solpi dumba emas. Mana qo'chqorlar qaranglar, mashalloh. Mana. Aka yosh oilaga ekitishga o'tdi. Bo'y bastlari 90. 90 plus ham chiqadi. 90 ga olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi unaqa 11 million, 12 million so'm unaqa narxlar yo'q. Mana bir joyda ikkovini olsangiz, xo'p, bo'ladigan narxi 9 million so'mdan, dastlabkasi Toshkentgacha tekin yetkazib olib borib beriladi. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqinglar, mana qo'chqorlar zo'r. Mana hurmatli obunachilar, ko'ringlar, qo'chqorlar o'ta go'zal, ideal holatda. Ranglari ham svetnoy, haqiqiy boshqacha qo'ylar, rangi o'ta svetnoy qo'ylar. Karbonoslarni qaranglar, mashalloh, qo'chqorlar endi ekitishga o'tdi. Shuni ochib qo'yingchi, mana. Mana ekitishga endi o'tdi qo'chqorlar. Bunisi ham ekitish. Oh. Mana bo'y bastlari yetar tushadi. Mana yerdan balandligi. Hop, mana ushlab turib, metrda ushlab turish. Mana hurmatli obunachilar, ko'ringlar mana 90 plus ekan bittasi. Hop, bunisini qo'yaylik. Mana. To'g'ri ushlab tur. 90 ekan bunisi, hurmatli obunachilar. 90. Mana. Qo'ylar вообще ideal. Rosa boqadigan qo'chqorlar haqiqiy. Qo'yga qo'shgani ham zo'r bo'ladi, boqsangiz ham zo'r bo'ladi. Qo'chqorlarni yeb ichishdan umuman muammo yo'q akalar. Mana dumbalari hamma yoq kelishgan. Zo'r qo'chqorlar haqiqiy. Qaranglar, unaqa dumbasi chaqab ketadigandan emas. Tikka dumba haqiqiy. Zo'r holatda qo'chqorlar. Narxi 9 million so'mdan, dastlabkasi mutlaqo tekin yetkazib olib borib beriladi. Ikkalasini olganga tanlab olishga endi kelishiladi, hurmatli obunachilar. Mana. Qo'chqorlar zo'r qo'chqorlar, haqiqiy rosa boqaveradigan qo'chqorlar. Bemalol aloqaga chiqing aka, xudo xolasa ishingiz bitadi. Qo'chqorlarni sog'liqqa qo'shib qo'yib, bolasini olib, xudo xolasa rahmatini aytasiz. Aloqaga chiqaveringlar akalar. 9 million so'mdan zo'r narx bo'ldi. Olib bosib yuboradigan joyi. Unaqa 10 million, 10,5 million so'm unaqa narx yo'q. Qo'chqorlar o'ta zo'r. Mana hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, yoqqan bo'lsa, tirs-tirs like bosib qo'yib, Jasurbek aka qiziqdim deng, xudo xolasa ishingiz chiroyli qilib bitkaziladi. Akalar, videoda so'zda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Hammani chorvasiga Alloh taolo baraka bersin, ishlaringga rivoj. Xudo xolasa bemalol aloqaga chiqavering, yoqqan bo'lsa, qanaqa ma'lumot qolib ketgan bo'lsa, telefon orqali berilaveradi. Hammani chorvasiga Alloh taolo baraka bersin, ishlaringga rivoj. Qo'ylar o'ta go'zal aka. Aloqaga chiqing, xudo xolasa ishingiz bitaveradi. Qo'chqorlar yurishini qarang. Jonivorda. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar.